bugun sizlar bilan LG bilan Samsung yaxshi va yomon taraflari to'g'risida gaplashamiz. Deyarli ikkalovi ham bir xil yilda chiqqan. Bu Samsung EcoBubble, bu LG oddiy invertor motor. Xo'p, bu прямой привод motor bo'ladi. Ovozi juda ham beshumli bo'ladi. Bunda bo'lsa oddiy cho'tkali, shtifli motor bo'ladi. Xo'p, baklari to'g'risida. Bu LG'imizning oldi baki. Bu chiskadan oldingi holat. Chiska qilib beramiz buni. Bu ichi, tashqarisi ko'ryapsizlar. Xo'p, bu tashqarisi metali matviroq bo'ladi. Nakib ushlash ehtimoli sal yuqoriroq. Kim Samsungga nisbatan. Samsung toza nikkel bo'lgani hisobiga uncha-munchaga nakib ushlamaydi. Xo'p, bu bakka oldi tarafi. Endi orqa tarafi. Orqa tarafi yaxshiligi qovurg'asi bo'lmaydi. Qovurg'asi bo'lmagani hisobiga nakib sal kamroq ushlaydi. LG'da bo'lsa qovurg'alari bo'ladi. Samsungdan 2 barobar, 3 barobar ko'proq nakib ushlab turadi o'zida. Uni yaxshi va yomon taraflari ham bor. Endi keyingi masala Samsung 1 xil kilogrammda pachivniy salnilari juda ham kichkina bo'ladi. Ya'ni vес ko'tarishiga nisbatan. LG'da bo'lsa katta, chidamli va baquvvat pachivniy bo'ladi. Bularni chiska qilib beramiz. Videoni kuzatib turinglar.